Hey yo, hammaga salom. Sizlar bilan har doimgidek Grinch. Bugungi video roligimizda TikTokda trendda ketayotgan lifehack va baglarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Haqiqatan ham o'xshaydimi yoki yo'qmi? Hozir birgalikda bilib olamiz. Gapni cho'zib o'tirmasdan videomizni boshlaymiz. Videomiz boshlandi. Birinchi bagimiz shkolaning yonidagi apshaga uylarda bo'ladi ekan. Xo'p, ko'rishingiz mumkin, katapultani mana shu yerga qo'yib, yon qatorlariga, tepa qatorlariga kubik zashitadan qo'yib chiqyapti. Va katapultaga chiqib, vaqt tugmasini bossangiz, zinaning tagiga kirib ketishingiz mumkin ekan. Qani unda tekshirib ko'ramiz. Xo'p, katapultani qo'yib, videodaqangiz zinaga teskarimichan holatda qo'yib olamiz. Va sekin asalikda kubiklarni yon chekkalariga qo'yib chiqamiz. Xo'p, yaxshi. Ye, kubigimiz tugab qoldi-yu, sheriklardan so'rab turamiz. Sheriklarimiz bor ekan, bizga anchagina berib turishdi. Yaxshi, vaqtimizga sheriklar bor. Xo'p, tepa qismini ham to'ldirib olamiz. Tak, sekin asalikda qo'yib olamiz. Tak, qo'yildi. Xo'p, katapultani yoniga kelib, brasi tugmasini bosib, vaqt tugmasini bossak, opa, o'xshadi. Znatoyga kirib oldi. Menimcha bunga ban bermaydi, chunki bu o'yinning o'zining xatosi, buni razrabotchiklar o'zi xato qilgan. Menimcha bunga ban bermaydi. Bu bug ishladi. Bemalol foydalanishingiz mumkin. Qanonda ikkinchi bugni tekshirgani ketdi. Xo'p, ko'rishimiz mumkin, mashinani yonma-chin qo'yib, orqasiga kubik qo'yib olyapti va katapultani qo'yib, mashinaga uchib, sraz rulga chiqib olyapti. Va natijada personaj ko'rinmas holatga kelyapti. Qanonda tekshirgani ketdi. Xo'p, mashinani videodaqangi to'g'lab olamiz. Xo'p, yaxshi. Endi kubikni qo'yib olamiz. Va katapultani qo'yish qoldi. Xo'p, buni ham qo'ydik. Xo'p, sekin salik bilan to'g'lab olamiz. Va birinchi urinish. Negadir o'xshamadi. Xo'p, ikkinchi urinishda qilib ko'ramiz. Tak. Yo'q, bu safar ham negadir o'xshamadi. Bu bug ishlamas ekan. Ko'p marotaba urinib ko'rdik, barabar o'xshamadi. Menimcha videoni montaj qilgan. Keyingi lifehackga o'taversak ham bo'laveradi. Xo'p, unda 3-chi lifehackimizga o'tamiz. Xo'p, ko'rishimiz mumkin, zabor va tomchilarga sakrab, 4-chi dash va 3-chi dashlarga chiqib ketyapti. Bu shunchaki respekt. Biz buni tekshirib ko'rmasak bo'lmaydi. Bu inson menimcha PUBG olamida number 1 parkurchi. Ko'rib turganlaringizni, xohlagan uylariga maymunga o'xshab chiqib ketyapti. Qani unda biz ham qilib ko'ramiz. Xo'p, zaborga sakrab, sekin-astalik bilan eshikka chiqib olamiz. Oynikni chekkasiga turib olamiz. Keyin tepadagi tomchaga sakrab ulanib olishimiz kerak. Yes, ushadik. Bu lifehackimiz o'xshadi, endi keyingisiga o'tamiz. Xo'p, videodagi manzilga yetib keldik. Tak, birinchi bob bochkaga chiqib, sekin asalik bilan kichkina tomchilarga sakraymiz. Tak, yaxshi. Voy, ushalmay qoldim. Opa, ushadi, juda ham yaxshi. Ha, aytgancha, mana shu manzilda yana bir lifehack bor. Birinchi bob mana shu narsaga chiqamiz va toiletning tomiga chiqib, ikkinchi darajali balkonini temirchasiga sakrab chiqa olasiz. Va natijada 3-chi darajaga xavfsiz chiqqan bo'lasiz. Qanonda 4-chi lifehackga o'tamiz. Xo'sh, konvertorga 20 ta tanga bilan turiksni chachishtiryapti. Bu natijada avvoyam paydo bo'lyapti. Menimcha buni qilib ko'rmasak bo'lmaydi. Qanonda ketdi. Xo'p, turiksni magazindan olamiz. Tak. Endi pulni qo'yib, turiksni ham qo'yib olamiz. Va yo'q, o'xshamadi. Har doimgidek ikkinchi urinish qilib ko'ramiz. Tak. Turiks qo'yib olamiz va iya. Turiksni qaytara berdi-yu. Nima bu? This is business. This is my swag. I know, but I did business. Bu safar yangi katkaga boshlab qilib ko'ramiz. Chunki hozir biz bitta katkada qilib ko'rdik, o'xshamadi. Balki buni katkada o'xshab qolar. Xo'p, bizga kerakli bo'lgan narsalarni topib olding. Endi sekin-sekinlik bilan qo'yib olamiz. Xo'p. Yo'q, baribir o'xshamadi. Bu video ham menimcha montaj qilingan. Negadir bizda o'xshamadi. Agar sizda o'xshagan bo'lsa, kommentariyada menda o'xshadi deb yozib qoldiring. Shu bilan videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga ham obuna bo'lishni unutmang. Bu men uchun katta motivatsiya. Keyingi videolarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.